Assalomu alaykum, aka ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bizda bugun navbatdagi mebellarimiz обзор qilishni boshlaymiz. Размер i 180, bo'yi 2 metr bo'ladi. Bularimizni doskalar заводской, issiq suv, sovuq suvga mo'ljallangan. Ichki qismlari ham ko'rishlar mumkin. Chekkasida коронка lari ham полностью stanokda bosilingan, yaxshisidan. Mana bir tomonda полка bo'lmaydi, bu tomonga раковина установка qilish mumkin. Mana bir tomonda полка si bo'ladi. Ichki ko'rinishlarini ham ko'rishlar mumkin. Orqa tomonlargacha lentalar bilan qilib, orqa tomoni ham o'zidan laminat. Taglarida ham shunaqa защита lari bor. Mana ko'rishlar mumkin. 180ga bo'yi 2 metr bo'ladi. Doska заводской, oshiq moshalari vakuumli va chekkasida коронка lari 100% PVH коронка, stanokda bosilingan. Bunimizni narxini 1 700 000 qilib beramiz. Farg'ona ichiga доставка qilib beramiz. 120 размер imiz bor. Rangi ham juda chiroyli. 120ga bo'yi 2 metr bo'ladi. Bularda ham doskasi заводской bo'ladi. Ichki ko'rinishlari ham juda chiroyli. Oshiq moshalari bular ham vakuumli, doskasi заводской, orqasi laminat, o'zidan. Ko'rishlar mumkin. Bularda ham mana tepa qismlargacha полный vakuumli qilingan. Bular rangidan bor. Ko'rishlar mumkin mana. Keyin bag'da ham bor 120lik. Bunimizni narxini 1 050 000dan qilib beramiz. Farg'ona ichiga доставка qilib beramiz. Rangi ham ko'rishlar mumkin. Juda chiroyli. Bu rangidan. Va yana bitta 180lik. Birinchi ko'rsatgan 180ni faqat bitta pech qo'ysa bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Bularda ham oshiq-moshiq vakuum, chekkasidagi коронка si полный 100% stanokda bosilingan, orqalarigacha laminat, doskasi заводской, taglaridan shunaqa защита lari bor. Ichki ko'rinishlari ham, maladonni ham ichki ko'rinishi, размер lari bir xil bo'ladi va коронка lari заводской. Buni ikki часть ga bo'lib qo'yganmiz. Xuddi shu 180ni rangi серый, bu ochroq. Buni серый. Pech tonni bor, kattagina g'aladoni bor. Mana. Doskalari заводской. Ularda ham taglarida защита lari bor. 1 700 000 so'm, 1 700 000 so'm. Farg'ona ichiga bular доставка si ichida bo'ladi. 120larni 1 050 000 so'mdan qilib beramiz, доставка si ichida. Mana 120ni bu цвет dan ham bor. G'aladonni ichlari oshiq-moshiq vakuumli. 1 700 000 so'm. Yana 180 naringin bilan bir xil, xuddi shuni sherigi. Bu ham 1 700 000 so'm. Mana ichki ko'rinishlari. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqinglar. Доставка qilib olib borib beramiz. Qultepa bozoriga kelishlaring shart bas. Keyin bizning manzil Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumani, Qumtepa mebel bozori. Bizning joyimiz 17, 18 joy. Boshida ko'rsatgan 120mi boshqacharoq цвет laridan. Bittasi to'qroq, bittasi ochroq. Bular ham xuddi o'sha doska заводской. Bunda ham shu. Taglarida защита lari bor. Ko'rishlar ham mumkin. Shu цвет da 180 tayyorlab berishimiz mumkin. 240 tayyorlab berishimiz mumkin. Bu цвет dan, bu цвет dan, ani ochiqroq цвет dan. 180 desalar ham 180, 240 desalar ham 240, aytgan размер larni tayyorlab ham beraveramiz. Bu 240 lik размер imiz. 240 ga bo'yi 2 metr bo'ladi. Bu joyga pech qo'ysa bo'ladi. Mana ichki ko'rinishlari. Buni ham o'ng tomonga va chap tomonga раковина установка qilsa bo'ladi. Ruchka tugab qolgan ekan. Mana ko'rishlar mumkin. Osha-moshalari vakuum. Mana. Bunimizni 2 400 000 qilib beramiz. Farg'ona ichiga доставка qilib beramiz. Oyoqlari hammasi ножка oyoq bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Ikki pechlarni bemalol qo'yib olsalar ham bo'ladi. 240 dan keyin akrilimiz bor. Akril 240. Pech qo'ysa bo'ladi, gaz установка qilsa bo'ladi, bu joyga вытяжка qo'ysa bo'ladi. Раковинasi ichida, сушилкasi bor. Plafonlari yonadi. 240 ga bo'yi 220 bo'ladi. Pech, gaz, вытяжка, moyka, сушилка. Agar shu holatda o'zida olsalaring 3 800 000 qilib beramiz. Mabodo gaz bilan вытяжка qo'yiladigan bo'lsa, 1 800 000 so'm qo'shiladi. 5 300 000 atrofida Farg'ona ichiga доставка bo'lib boradi. Xuddi shuni boshqacha rangida, bunga gaz вытяжка установка qilib bo'lmaydi. Мокрый material, akril ko'rishlar mumkin. Bularni doskalari заводской, rossiyskiy bo'ladi. Orqasi PVC panel. Bunda раковина bor. Xohlovchilar uchun ichiga сушилкасini qo'yib beramiz yoki polka yoki сушилка. Keyin bularni кромка lari mana ko'rishlar mumkin. Akrilga birli кромка bosamiz, заводской. Tepasida plafonlari yonadi. Buni shu holatida sizlar uchun 3 600 000 ga Farg'ona ichiga yetkazib olib borib beramiz. Qo'shni viloyatlarga доставка siga pul qo'shiladi. Mana ichki ko'rinishlari. Alyuminiy folga yopishtirganmiz. Suv shimmaydi. Bunda ham alyuminiy folga. Mana bularda ham xuddi shu. Alyuminiy folga. Osha-moshalari vakuum, roligi vakuum. Bu joyga pech qo'ysiz bo'ladi, gaz, вытяжка qo'ysiz bo'ladi, раковина, сушилка. Bu chekka yoki nari chekkaga холодильник qo'yib olsangiz bo'ldi. Bizda 240, 240, bo'yi 220 bo'ladi, 225 atrofida chiqadi. Bularimiz 180, 120, 120, 180, 180 va bu tomonda 120. Bularni hammasini sizlarga narxi bilan to'liq videosini ko'rsatdim. Bularni ham hammasini doskalari заводской, issiq suv, sovuq suvga mo'ljallangan bu tevasidagi doskasi. Endi changiga e'tibor bermaysiz. Ko'rishlar mumkin. Kimga qanaqa размер qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xohlagan, shu yerda ko'rgan agar sizga yoqqan bo'lsa, xohlagan rangingizda, xohlagan размер ingizni tayyorlab beramiz. Xohlasangiz 240, xohlasangiz 2 metr, xohlasangiz 220, xohlasangiz 180, 1,5, 1 metr. Aytgan размер ingizni tayyorlab beramiz. Ishlab chiqarish o'zimizdan, o'zimiz tayyorlaymiz. Bozor o'zimizniki, joyimiz o'zimizniki. Kimgadir qanaqadir размер qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Bizda mayda detaligacha полный e'tibor beramiz. Shunaqa shurub tonnalarigacha nimasini yopishtirib, keyin karnizlarni ham choklariga e'tibor berib, bu tomondagi mana Kesilgan joylariga полный колор lab, keyin metdan kesib bermaymiz, uzunroq bo'ladi. Bizda sifat va sifat. Bugun bebozor chiqqan edim bozorga. Bozor kuni sizlarga уголок lar, stol stullardan bitta обзор qilib YouTube'ga joylayman. Inshaalloh. Akalar, kimgadir qanaqadir размер zarur bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Yetkazib olib borib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nomerlarimizni yozib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.